mano sabrın mado gado imano mano. Negadir bu holatimma umumani topmadim man davo. Hey hey hey. Kechami yo kunduzmi farqiga bormayman. O'zimga sig'may bugun hasratda yonaman. Nima deyirsan kelolmay bir qarorga. Nega meni solasan tozani g'uborga. Alvido, ko'rishmaymiz bundan bu yon jonim. Alvido, jononim. Alvido, alvido, ko'rishmaymiz bundan bu yon endi. Azizim alvido. O'zingdan ko'r izlama, yetar so'zlama. Bo'ldi kech, kech qaytmayman endi kech. Kechami yo kunduzmi farqiga bormayman. O'zimga sig'may bugun hasratda yonaman. Nima deyirsan kelolmay bir qarorga. Nega meni solasan tozani g'uborga. Alvido, alvido, ko'rishmaymiz bundan bu yon jonim. Alvido, jononim. Alvido, alvido, ko'rishmaymiz bundan bu yon endi. Azizim alvido. Alvido degan so'z o'zini bilib bilsanmi? Alvido degani bu san bilan boshqa ko'rishmaymiz degani. Sen mani, men seni umuman ko'rmaymiz, so'zlasha olmaymiz. Sani so'zingni men tinglolmayman, mani so'zimni sen tinglolmaysan. Ertangni ko'chada yurishim bor, oshna og'ayni garchilik, choyxona palov osh ustida mani ustimdan kuladigan gaplar bo'lishiga harakat qilmasliging kerak edi. To'ydan keyin ota-onangiz bilan emas, alohida yashaymiz demasliging kerak edi. Mana oxir oqibat nimaga yetib keldi, san bilan xayrlashishga to'g'ri keladi. Man chunki men ota-onamni yaxshi ko'raman, tushundingmi? Sandaqiligidan topib olish oson, shuning uchun mana endi alvido, понятно? Sayyot.com.